Assalamualaikum. Ben Termiz Davlat Pedagog Enstitüsü, Pedagogika ve Sanat Fakültesi, Texnik Ta'lim Kafedrası o'quvchisi Mamatova Fazliddin. Bugungi darsimiz robototexnika asoslari fanidan dars mashg'ulotlarini olib boraman. Bugungi mavzumiz yuklash va tushirish operatsiyalarini bajaruvchi sanoat roboti manipulyatorini tadqiq qilish haqida gaplashib o'tamiz. Biz bugungi mavzumizda robototexnika asoslarining o'zi hayotimizdagi manipulyator robotlarning og'ir sanoat va yengil sanoatda ularning qanday darajada tatbiq qilinishi, qanday darajada ishlatilishi haqida ko'rib chiqamiz. Mana bu yerda berilgan. Ya'ni sanoat robotlari manipulyatorini tatbiq qilish. Sanoat robotlari asosan manipulyator robotlar, ular ya'ni qo'l harakatlari orqali ma'lum bir bitta vazifani bajarish uchun mo'ljallangan robotlar hisoblanadi. Robotlar sinfiga mansub. Masalan, bunda bir klatchokli qo'llar, ikkita qo'lli robotlar manipulyator, uchta qo'lli va to'rtta qo'lli manipulyator robotlargacha bajariladi. Asosan korxonalarda, katta zavodlarda, sexlarda, avtomashina ishlab chiqarish sexlarida, detallarga ishlov berishda, turli xildagi murvatlarni mustahkamlashda va ularni yig'ishda, ularni pardozlashda, ya'ni qo'l harakati orqali bitta umumiy harakatni amalga oshirishda biz sanoat roboti manipulyator robotlardan foydalanamiz. Manipulyator robotlar asosan bitta vazifani ma'lum bir darajada bajarishga mo'ljallangan hisoblanadi. Chunki robotlarimizning o'zini biz uchta turga, sinflarga ajratib bo'lib olamiz. Birinchi turdagi robotlarimiz, ya'ni odamsimon android robotlar asosan bu birinchi tur jamoasiga kiradi. Ikkinchi turlarimiz sensorli robotlar sinfiga kiradi. Va sensorli robotlar asosan 1960 yilgacha ishlatilib, sensorli robotlar bizni hayotimizda Yevropa mamlakatlarida ko'proq natija berganligi tufayli, ya'ni uni 3-chi avlod yuzaga keldi. 3-chi avlodi ya'ni aqlli robotlar hisoblanadi. Bu robotlarda asosan mana bu yerda berilgan ularning miyasida manipulyator robotlarni tadqiq qilishning 3-chi avlodiga asosan aqlli klever robotlar hisoblanadi. Bu robotlarda miyalariga turli xildagi mana bunday arzirli uzunlar. Robotlarning uchinchi sohasi, ya'ni avlodiga kiruvchi sun'iy intellektlar hisoblanadi. Sun'iy intellektlarga mana bunday turli xildagi Arduino Uno loyihalashtiruvchi mikroprotsessorli qurilma hisoblanadi. Bu birinchi bo'lib 2003 yilda kashf qilinadi. Bu asosan robotlarning chip qismi hisoblanadi. Arduino Uno loyihasi dunyo bo'yicha buning ko'plab turlari bor, lekin dunyo bo'yicha eng ko'p tarqalgani mana shu Arduino Uno mikroprotsessor loyihalashtiruvchi qurilma hisoblanadi. Mana bu Arduino Uno. Mana bu, ya'ni kompyuterga ulanadigan USB kabel. Kompyuter orqali, ya'ni zip dastur orqali o'rnatiladi. Unga ketadigan kerakli jihozlar va asbob-moslamalar, Arduino Uno sxemasi, keyingisi USB kabel va turli xildagi papa mama simlar hisoblanadi. Bu ulovchi simlar turi va undan tashqari unga maketa palatalar ishlatiladi. Maketa palatalarda o'zaro musbat va manfiy qatorlarga bo'linadi. Musbat va manfiy qatorlarni biz mana bu ulovchi simlar orqali, dastur orqali o'rnatamiz. Keyingisi mana bu svetodiodlar. Svetodiodlar ham maketa palatalar mana bu turli xildagi svetodiodlar ham maketa palataga musbat manfiy qator bo'ylab va A, B, C, D, E qator bo'ylab tillari o'rnatiladi. Ya'ni birinchi bosh qismimiz musbat qatorga va keyingisi mana bu masalan A qatordan boshlamoqchi bo'lsak A qatorga ulanadi. Hozir buni ulovchi simlar bilan birgalikda kompyuter orqali zip dasturiga o'rnatilgan maxsus yo'riqnoma orqali o'rnatiladi. Ya'ni siz mana shuni ishning ketma-ketligi texnologik xaritasi bo'ylab o'rnatishingiz kerak. Va hozirgi kunda elektron robototexnika sohasi o'zaro elektronika sohasidan chambarchas bir-biri bilan bog'liq hisoblanadi. Biz bugungi kunda mana bu attraksionlar turli xildagi dam olish o'rinlariga qo'yiladi. Buni harakatlantiruvchi qurilma elektronika sifatida ham biz ishlatamiz. Asosan bunda turli xildagi mana shu Arduino Uno loyihalaridan kelib chiqqan holatda dvigatellar tanlanadi. Dvigatel motorchiklar va undan tashqari o'chish yoqish output o'chish yoqish tugmalarini foydalanib biz mana shu singari elektronika sohasidan harakatlantiruvchi qurilmalarni ham